Shoshma quyosh. Shoshmay turgin, yotog'inga degan qo'shiqda reytingi keskin ko'tarilib ketdi. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulformatsion dasturi. Mikrofon qarshisida yana sevimli boshlovchingiz yulduz bo'lmoqchi bo'lgan Usmon. Biz boshladik. Sho'r peshona Sardor Mamadaliyev konsert kuni chiroq o'chganligi sababli "Eh, esiz shuncha pulimga divizion olsam bo'lar ekan" deyarmish. Aytishlaricha kuni kecha svet o'chganida qishloqdagi bir guruh odamlar Toshkentga kelib, svet yo'qligida qanday sabr qilish kerakligi to'g'risida seminar, treninglar o'tishibdi. Xalqimizda ajoyib bir naql bor. Sulaymon o'ldi, devlar qutuldi deydi. Ota-onasining vafotidan so'ng uy talashadigan akokalar keskin ko'paymoqda. Oqibat qayerga ketdi azizlar? Bizning mahalla raisining ham boshiga shunday tashvish tushdi. Bizning mahalla raisi bu holatdan qanday yo'l tutadi? Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Dup tiktim ipaklari tilladan. Dadasi, yaxshi ishlab o'tiribsizmi? Bir ashula aytgan ham qo'ymaysan. O'zi seni nimaga mahallaga olib keldim yonimga ishga? Uydagi vingir-vingir qilg'ir miyamni yeganing ekan. Voy voy voy. Men bo'lmasam hamma narsadan quruq qolib ketasiz. Nimadan quruq qolar ekanman men? Mahallada janjal to'polon bo'lib yotibdi. Siz bilmasdan o'tib. Yangilik emas-ku bu. Mahallada qachon tinchlik bo'lgan? Qachon tinchlik bo'lgan? Janjal bo'ladi endi. Bunisi boshqacha bo'lyapti dadasi. Nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Anu Toshmat o'ldi-ku. Ha. Chol. Ha. O'shaning ikkita bolasi shunaqa janjal to'polon qilib yotishibdi. Nimaga janjal qiladi? Nimaga bo'lardi? Uy. Uy. Ha. Ha, uy kuyisini bilardi. Qanaqa erkak chiqdi bular? Qanaqa erkak chiqdi? Voy, mana shunaqa erkak chiqdi. Buni ustiga janjal to'polon qilib yotishibdi. Men bu akfani ochib qo'ysam. Erkak emas ular, xotinlari. Bo'ysintirayotgandir-da? Soppa-soq erkak bo'lgandan keyin, конечно, xotinining gapiga quloq soladi-da. Ha, uy kuyisini bunaqa erkak deb. Xotinning gapiga kirsa erkak bo'ladimi? Конечно, erkak bo'ladi. Nima bo'ldi shunga? Xo'p, nima qilishim kerak? Shutsiz. Katta o'g'li keldi oldimga. Nima bo'ldi? 500 dollar shuna qistirib ketdi. Uyi kimga o'tkazish bilasiz-ku dadas. 500 dollar berib ketdimi? Ha, berib ketdi. Unda uy masala hal katta o'g'illik ekanda. Nima qilding 500 ni? Haligi qudalarimiz texnika degandi. Shuna texnika olib bordim. Keyin shu bilan qarabsizki bolalarimiz tinchgina baxtli hayot kechirib yuribdi. Xotin kishini qo'liga pul tushmasin. Ha, bo'pti, katta o'g'liga xalqi beramiz, xalqi berish kerak bo'lsa. Yo'q. Ha. Kichkinasi kelib 1,5 ming kukidan berib ketdi. Yo'q. 1,5 ming. Bo'lmasa 500 ni qaytar. Qaytara olmayman. O'sha 1,5 mingdan olib 500 ni qaytarib yubor unikini. Qaytara olmayman, dadasi. Nima qaytara olmaysan? Abu qudamiz mashinasiga pul yetmay qopti. Shunga berib yubordim 1,5 mingni. Yo'mayo. O'zi meni uyimda notinchlik. Meni uyimda mahalla tinch. Meni uyimda notinchlik. A shu baliq boshidan sasiydi. Anu hammani uyida bo'ladigan narsa-ku. Shunga nima qilamiz dadasi? Nima qilamiz? Ha? Qana ishlatgan bo'lsang shunday to'laysan. Yo'q dadasi. A sizni boshingizda qalpoq bekorga turgani yo'q-ku. Sizni kalizor ishlaydi dadasi. O'zi bilan yo'lni topasmay dadasi. Jim tur, hozir birorta kelib qoladi. Suykalaverma. Xo'p. Bunday qilamiz bo'lmasa. Ana u xonada, tumichkada soxta dollar turibdi. O'shanda 2000 sanab olib kelgin bu yoqqa. Tez-tez. Tezlashtir. Qaysi xonada dedingiz? Narigi xonada. Sef tushundoq yonida. Tagida, tagida. Tagida? Ha, tezlashtir. Xotinni qo'liga pul bergan o'zi mahmoq. Mana. Olib keldim. Keldingmi? Ha. Bo'ldi. Bunda qilamiz. Ha. Yur. Ularni masalasini borib hal qilaylik endi. Seni orqangga men tozalab yurishim kerak. Voy dadasi, menim siz orqangizni rosa tozalab yurganman. O'chir ovozingni. Ishni qiladiz birov. Xo'p dadasi. Oldinda yuring dadasi, hurmatingiz bor. Ha, pul ursin, pul. Mana. Mana. Mana shunday bo'lish kerak. Hop. Mana. Mana shunday bo'linadi, tamam.
Mana shu taraf menga, mana taraf senga. Nima qilsang qil? Uka, o'zingni bos. Sanlab gapirmagin. Bu yerda mol achig'i, jon achig'i. Boylik, davlat kim-kimlardan qolmagan? Qolganmi kim-kimlardan? Ha, kim-kimlardan qolgan. Nima qilasan, bo'lsa men mana tortishim. Sendan kattamanmi? Katta bo'lsang, hurmatim qilishing kerak. Hurmatingni qilishim kerak, lekin men senga uyni butunlay berishim kerak degani emas. Akuka bir-biriga mehr-oqibatli bo'lish kerak. Mehrni bilmading-ku. Nimaga bilmayman? Bu uyni bilasan. Kim talash qilyapsan? Bu uyni biz dadam bilan qilgan paytlarni sen bilmaysan. Dadam bilan? G'ishlarni kim qo'ygan? Sen qayerdan bilasan? Oy, sanam dadam ham bu yerga g'ish qo'yilmagan. Bu kotej, buni davlat qurgan. Ha, o'shani dadam ekan sotib olganmizmi? Dadamni o'zi sotib olgan. Ha, akaga tik boqma. Kun o'tib bir kun akang seni yerga bosib urishi mumkin. Kattaga hurmatim, kichikka izzati bo'lding. Izzatimni qil, saharga. Sen necha yildan beri izzat qilaman? Hurmat qilgin meni. Tortib olib. Nima? Men yashayman, men kenjasiman. Uyda men qolishim kerak. Ketdingmi shaharga? Ishing o'xshamadimi? Endi men aybdor emasman, tushundingmi? Chiqib ket uydan. Otamga men qaradim, otamga men qaradim. Qanaqasiga otam bilan enamga sen qaradim? Men qaradim. Men qaradim. Sen shaharga ketding. Shahardan borib Ya pulni kim berib turdi? Sen pul berib turding? Bu yerga nima qilasan kelib? Puling yo'qligi uchun mana shu yerga ko'z tutding. Ko'zingga qo'lim tushib qolaman hozir. Voy, uraman. Uzing kimisan? Tushundingmi? Qonimiz bir, tushunyapsanmi? Qonimiz bir. Yuragimiz bir, jigarimiz bir, tushunyapsanmi? Qonimiz bir emas. Pasportingni orqasiga qara. Senga 3 yozgan, menga 1 yoz. Men 1-chi guruhda, sen 3-chi guruhda. Qonimiz bir emas. Mani asabimni buzma bunaqa gaplaring bilan. Uka, qara lekin asabimni buzavermagin. Qarayman. Bor shaharga bor. Shahar ko'rgan ishga bor, shaharga yo'q. To'xtab tur. Uyni sotaq? Uy 6 sotaq kadastrda. 2,5 sotaqdan bo'lib olamiz. Qanday 2,5 sotaqdan bo'lib olasiz? 2,5 sotaqdan bo'lamiz o'rtadan. Hop. Bittasiga men uy quraman, bittasiga senga uy quramiz. Bir sotaqdan nima qilasan? Qaynataga berib yuborasanmi? Yo, uni sotam, seni qaynatani ko'chirib olib, ana 2,5 sotaqdan o'zim olib qolaman keyin. Yassi shahar ko'rgichgin. Tur chiqib. Ey, vek, vek. Hatta ur, ur shahar qo'lingni olib, tinga yaraman hozir. Chiqir. Hay, yer qotdinglar. Ur. Küçüğün müneyi. Hazır. İyi bakın. Çakır şey. Hazır mı bunu öldürüp koyalım. Bismillah. Hey. Ne? Koy var, koy var. Hey. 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 Koy var, koy var. Koy var. Koy var. Koy var. Haydar. Koy. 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 Bu ne değil zaman için değil ama. Koş. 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 Hoçir seni kumayaptıkı. Havaya. Siz doğru yaptık o dedesi. Havaya. Otun. Bak gitmen ne yaptı? Gitmen. Bana inişen. Kuzin duyamam. Hoş ki gitmen. Yer hatun beni oraya yaptı reis bu. Bu ya. Buldu buldu. Reis bu. Yer hatun beni taşlandı. Git bar. Sen yok ol bu yerden. Ben yaşayamam bu yerde. Reis bu. Tegilme bana. Üzünlü bas. Ne mi bu? Yan og'ziga o'xshab supurga olgansan. Nima bo'lyapti? Rais bu. Nechkina yashayman shu yerda, necha yildan beri. Mana u tap tap qilib o'rdi. Akangman dedi. Shaharga bordi. Ishi o'xshamadi. Endi enam bilan otam o'tib ketdi. Uyni bo'lgani kelibdi. Uyni yarmini berasan dedi. Qanaqa ish o'xshamadi? Shaharga borgan ikkita uchastkam bor. O'sha yerga, o'sha yerga. Hal qilamiz bu yerda. Hal qilamiz, hal qilamiz. Hal qiling rais bu. Hal qilamiz. Qarang buni mendan kichkina bo'lib turib aql o'rgatganini qarang, ursang bo'ldi. Bo'ldi. Stop. Ye. Nima bo'lyapti o'zi? O'zi uy kimga qolish kerak? Uy menga qolish kerak. Uy bizga kerak, rais bu. Rais bu. Mana bu mulla aka uy bizdan tortib olmoqchi. Hech qanaqa mulla aka emas, mulla aka bo'lganda janjal qilmasdi. Rais bu. Men shu yerda necha yildan beri yashayman, bu yo'q edi. Buni turqini qasa ko'rdi oxirgi marta. Ayting, otam o'lganda ham hammadan keyin keluvdi. Rais bu. Nima deydi? Ha? Ha, nima qildik rais bu? Nimani? Bir Bitta uy uchun 500 ta odamni yig'ish kerakmi rais bu? Xalqqa tomosha ko'rsatib. 500 ta odam yig'ish kerakmi rais bu? 500 ta? Ha, hal qilaylik rais bu. 500 ta. Men 5 ta oling rais bu. Bo'ldi, hal qilamiz. Rais bu. Ha. Rais bu, siz mana shu oqsoqol mahallani katta kichigini pasi baland biladigan odamsiz. Endi 2 ta emas. Ha. 1,5 gapga quloq soling. 1,5 1,5 gapga quloq soling. 1,5 gapga quloq soladigan bo'lsam, 500 ta odamning ham foydasi yo'qda. Yo, rais bu. Quloq soling, tamam. Uyni hal qilib bersangiz, keyin 500 uramiz. Qayga urasam, basharang tayga uraman. Jim tur. Yana erimni urmoqchiyapsan. Shuni bos. Jim turing, ey, kelin. Ey, senga aytdim-ku, ketmanni olib kelgan, bo'ldi, tamam. Kimingni olib kelsang, olib kel. Yo, jim. Stop. Men qara. Sani xotining qani? Sani qani? Xotinim bozorda savdoga ketdi. Hay, erkak bo'lmay o'yla. Xotining bozorda bu yerda kelib o'zing jajaqlayotsan. Erkakni xotiningni, xotiring buzgan bo'lsa kerak sana yerda. Xotin uyda o'tirar, men ishlayman. Nima xotin deb? Bu ro'zg'or qila. Farqimiz shunda. O'shanchi uy menga qolsin deyapman. Xo'p, eng kenjasi menman. Bitta ish qilaman.
Bitti iş kılama. Ha. Hullaz. Mahallege. Ha. Stadyon yetişme yaptı. Stadyon yetişme yaptı. Ben hakimiyetke çıkamam. Hop. Bir yerde şimdi kanka işkel böyle yaptı değil mi? Uydu buzup mahallege stadyon kıbiramız. Bollar maydançası buladı bir yer. Hamma kelip mazza kılıp. Doğru mu? Ay yaşayın dedesin. Ha? Namakıldın, nuhananı yapsız da şu kapısı. Top mu? Kanday tayar uydu buzaz. Uz aköke birbirimizi kuşumuzu yapmaz şu uyu için. Top mu? Ağzı siz diye miyimiz? Masenge, masenge. Kınıma kaldı, hasenge buladı. Şimdilerin mi? Hadi. Uydu buzdurma, tamam. Hatun. Hali gidimeler de yazdır. Ak tuzdurup. Ha, yazdırgin. Kanaka uydu buzdurma deyiz reis bu. Düşünmeyem ben. Uzu uyu için cancel buladı. Uyulab yapır yapsın mı reis bu? He, bu ne kadar cancel? Bir yarım gapke kulak salayım yapın. Bir yarım gapke kulak salayım. Bir yarım gapke yan. Bir işte adam yan kulak salayım. Demek ki kulak salayım. Ben halkta uyulayım ben. Uydu, batamam. Buzuladı, stadyon kılladı. Kollar maydançası kılladı. Halk mazaksın, halk bahra olsun. Senle uy. Hayf. Sana iki tüyün bu, senin hem uyun var. Uyum olsa ben uyuya talaşmayayım. O tenli trigilde burada ne opkilip kurtarıp. Ben burada karadım. Sıkçalarını koyup alıp opkilleri mi? Mi uzun kanca karagam mı? Uyum bizler tamam. Maslahatları kıllerin. Hatun, ak düzesen. Reis bu. Devam, kilişoların uyu kereyim sallaka. Uyu kereyim sen cim yine uyutırların da ikelen kilişo. Reis bu. Bırtınge kımmat odamakansız. Hayvatınız zor, kuzunuz kuru odamakansız. Düşündünüz mü? Ha. Bari ile uzunuz giriş olalımız. Ne dedin Hasan? Haybatımız zor, kuzun kuru. Kuzun kuru adam eken sen. Ne bitti köpke kuru sonra? Ne yarım tur? Şu sıra ne bitti mi? Sen sıra işte. Boş ver. Boş ver. Boş ver. Urmayı bu kadar kılma sen ya. Cım cım. Bir yarım köpke kuru sonmadın. Bir yarım köpke kuru sonmadın. Bir yarım köpke kuru sonmadın. Bir yarım köpke. Gittik. Hakibette adam çakır kelime. Sen sen çok. Reis bu. Reis bu. Biz akoke inoğ bize. Biz akoke kilişemiz. Bir cahil kılı buzumuz. Kilişim olağımız. Adrenalin buladı. Konların bir mi? Konumuz bir. Canımız bir. Canların bir. Yürekimiz. Küçükleri uzun oynadık ettik ya bana karı. Sen çi? Küçüğü bitmesin var ki burnunu konatık hemen küçükleri. Bana. Betin şuna kapıp tırktı. Konu görüyorsun mu? Bu konmaz. Reis bu. Bugün ben de yaşlıyım ha. Aha. Kalımız hala? Konumuz bir. Bize barkı akoke kilişik bitemiz. Senler. Uy, menge kalsın deyip, menge kalsın deyip, sen 500 oğlu boru bergensen. Sen bir yarım oğlu boru bergensen. Bana öşe pullerin, bana aldığımda turptu bana. Verin şimdi. Vermeyim ben bu pulleri. Uydu remont kılamız. Bu haram pul bu. Bu sana yem yok, sana yem yok. Ben hiç kaçın, para almayım ben. Şundularını. Reis bu, cigardan bu. Böldü, böldü. Reis bu. Saçın dedesi, saçın. Takız o çaman. Ben arkamda tozları yürgen ben, hemşe. Saçmayım ben bunu. Reis bu. Böldü, yakşı yaşayasınlar mı? Normal yaşayasınlar mı? Bizdeki haloliydi reis bu. Ha, haloliydi, böldü. Kilişip cimgine yaşayasınlar. Böldü, kilişip, gaplaşıp, hoş kılıp çakıramız reis bu. Bu, kömü günü bu. Hanası yakşı bu arada. Çoğlaş gelin. Çoğlaş. Ben tebrik edeyim ben. Aynanı bitti. Eğer yana bitti, şunların neyse, buldozer de hop gelip, şun deyip buzdur hemen. Mara sallak edeyim ben. Bo'ldi reis bu. Bo'ldi reis bu. Hurmatingiz bor. Keyin ovsining kesi ovsini ham quchoqlashib pishib ko'rish. Xo'p bo'ladi. O'zi ko'rsatgan joydan o'p. Xo'p reis bu. Mayli. Bo'pti yaxshi o'tiringlar. Janjal qilmalaring. Yaxshi o'tiringlar. Xolam bilan qo'sha qaring. Xo'p bo'linglar. Ahli noq bo'lib yashalaring. Sog' bo'ling. Ketdik. Bo'pladingiz dadasi. Ko'rkida bu odam. Ey sen ikkalang bu yoqqa gap bor. Ana u moshinni janjal bo'lib qolsa sotaman deb, ha? Yo'q, moshinni janjali bo'lmaydi. Xotinim oldiga bormasa to'g'ri zimonlimi bo'laring. Bo'ldi reis bu. Bir osh qilib chaqiramiz. Yaras oshiga chaqiramiz. Kechki kelaman men. Umringiz uzoq bo'lsin. Yes, senlarni. Erkakni bemahal tishga tushmasin. Mana shunaqa muttaham raisga ishga tushmasin. Ketdik. Ukajon. Akajonim. Ukajon, mana shu uy senga. Xo'p, men shahar ketaman. Shunday qiling, ketdik. Sog' bo'l. Ha xotin. İrşeyme, irşeyme. Maza kıldın. Nime maza kılasın? Sen bana şunu yiyip organın için şunca yolu kapışma doğru geldi hazır. Vay hali yanı maşinada olamaz dedesi. En nafsini ötüşün sana. Gel. Hazlar, bizim mahalle reisi yaşa odam. Lekin hatunlu kılgılığını bekitay deyip şundayı kılışka macbur buldu. Nime bölgede ha mahalle reisinin başı aman bursun. Bizde kızıkarlı malım oldu. Sizlerde ham mehmon kelganda bollar uchun alohida yerga joy solib berilarmidi? Bizda shunaqa edi. Talabalar diqqatiga. Darslar onlayn bo'ldi deb xursand bo'lmang. Sessiya klik orqali amalga oshiriladi. Mana fermer xo'jayin tashrif g'amzg'am 7 yil bo'ldi.
o'tgan yili 100 gektar yerga kartoshka ekkandik, uni qurt jeb ketdi. Bu yil 200 gektarga kartoshka ekmoqchimiz. Shu qurtlar bir bo'ku elsin, keyin birimiz ikki bo'lar. Marhamat, bizda fermerlar rag'batlantiriladi. Birgalikda ko'ramiz. Avvalambor rahmat sizlarga. Bizni faxrimizsizlar. Rahmat, sog' bo'ling. Tumanimiz fermerlari omon bo'lingizlar. Siz ham omon bo'ling. Tanajonlaring sog' bo'lsin. Rahmat barchalaringizni. Mana shu planlarni to'ldirganlaringiz bilan, paxta g'alla planlarini to'ldirganlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat, rahmat hokim bo'l. Hokim o'raman. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Endi mana sizlarga pullar, hamma narsa tushdimi? Tushdi, tushdi, tushdimi? 8 million so'mdan hammaga tushdimi? Tushdi, tushdi hokim bo'l. Aniq tushdimi, shotlaringni tekshirlaring. Sog' bo'ling. Omon bo'linglar. Endi hayron bo'lmanglar. Nega tepaga chiqib oldi hokim bo'l deb? Men endi hokimman-ku. Minbarga chiqib gapiryapsiz-da? Ha, o'lmalaring, o'lmalaring. Mana o'qigandasan sen. O'qigansan-san. Maladis. Zo'r bo'ldi mana shu gaping, yaxshi. Yuridiskni tugatgansan, ha? O'qiganman hokim bo'l. Ha, yuridiskni tugatib fermer bo'lib yuribdi. Mana zo'rda. Ishimiz yaxshi hokim bo'l. Chiqqanim yana bir sababi, keyin men bularni boshini silashga yaqinroq bo'ladi. Shu uchun chiqib olganman bu yerga. Tushunarlimi? Sizlardan yuqoriroq turishim kerakman. Xullas, azizlar mana tushdi. Endi asosiy masalaga o'tsak. Xullas, endi biz har bittamiz elimiz deb, yurtimiz deb yonib yashashimiz kerak. Shunday, shunday. Shunday, shunday hokim bo'l. O'zimizni hissamizni qo'shishimiz darkor. Tushunarlimi? Shuning uchun azizlar, kelinglar, har bittamiz o'zimizni hissamizni qo'shaylik. Yozyapsizlarmi? Ha, yozyapmiz. Yozinglar. Xo'p, mana. Bizni yo'llarimiz juda ham chatoq. Ha, to'g'ri aytasiz, to'g'ri. O'sha yerdan o'zimizni farzandlarimiz o'tadi. Senlarni yuzi, tumanni yuzi yo'llarimiz. Ha, farzandlaring yuradi o'sha yo'llardan, tushunarlimi? To'g'ri. Falonchi fermer xo'jalik deb hatto qilib yozib qo'yasanlar, kirsang yo'l yo'q. Ha. Shu uchun sizlardan iltimos qilaman, mana shu yo'l qurilishlariga o'z qismimizni qo'shaylik. Qo'shamiz, xo'jayim bo'l, qo'shamiz. Biz qilishimiz kerakmi yo'lni ham? Bu yo'lni mahallani o'zi qiladi, o'zi qiladi. Umumiy kengroq, kengroq olishimiz kerak. Tumanning yuzi-ku bu. Miqyos bo'yicha. Ha, ha. Nima qilib olishimiz kerakda keyin? Yana masala. Ayting. Keyingisi. Xo'p, azizlar, keyingi masala shundan iboratki, mana bizni tumanimizda qariyalar uyi bor. Urush faxriylari bor. Ana shu qariyalar uyini remont qilishimiz kerak. Ta'mirlab berishimiz. A bizni yuzimiz-ku bu. To'g'rimi? Bitta odam tekshirgani kelsa, "Voy, zo'r qilib qo'yibdi-ku" degani, bu kimga obro'y? Bizlarga obro'y, tushunarlimi? Ota-onamizga, o'zimizni qavmimizga qilsak bo'lmaydimi shuni? Qarindosh urug'imizga, qarindoshlarga tegishli. O'zimizga tegishli odamlarga. Sizlarga aytayapman. Umumiy yurtimizga foydamiz tegsin, tumanimizga foydamiz tegsin deyapman. Qanaqa odamsizlar, ha? Demak, sizni fikringiz to'g'ri. Meni fikrim to'g'ri, ularniki noto'g'ri. To'g'ri hokim bu. Bular fermer-da endi. Ayting. Keyin yana bitta masala. Biz haligi yaxshi. Mehribonlik uylari bor. Ota-onasi qolgan qaraus bolalar bor. Bilasizlar, ha? O'sha mehribonlik uylarini ham remont qilib bermog'imiz darkor. Shunday. Shunday bolalarimiz hech narsaga haligi zo'riqmasdan katta bo'lish kerak. Shunday deng. Shu xo'jayim bo'l, shu mahallada ham borda bitta yarim shu mehrga muhtojlar. O'shalarga yo'naltirsak bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, men qarayman. Bu mahallalaringdagi haligi yetimlarga e'tibor bermanglar. Mahallani o'zi qiladi, tushunarlimi? Mana katta-katta yetimlarni o'ylashlaring kerak. Siz hozir merovoy urvendi. Ha, ha. To'g'ri hokim bo'la, to'g'ri. Tushunishimiz qiyin bo'lyapti. Keyin yana bitta narsa bor. Biz rayonimiz suvga tanqis, bilasizlar-a, sho'r suv uzoqlardan olib kelamiz. Shu tumanga biz suv olib kelishimiz kerak. Yashang. Aholimiz toza ichimlik suvdan bahramand bo'lish kerak. Suvni o'zimizning mahallamizga tortaylik, keyin qo'shni mahallalarga tortamiz. Yo'q, yo'q. Mahalla birga bo'ladi, lekin biz oldin keng miqyosida, rayon miqyosida o'ylashimiz kerak. Tushunyapsizlarmi? Shuni o'ylashimiz kerak. Xullas. To'g'ri hokim. Bu jang bu yil ham
pul yok de to'g'risini ayting. Bo'ldi tamam. O'sha olgan pulimizni hammasini berarkanmizda. Shunday da, kecha tashlangan pulni bayrami bugun ekanda. Ujam bu. 100 gektar yerim bor. 5 yildan beri planni ziyot bajaraman. 5 yildan beri to'y qilaman deyman, hech imkon bo'lmaydi. Pul yo'q. Hech imkon deysanlar, undan ko'ra bolalaringni Rossiyaga jo'nat. Pul yo'q, to'y qilishim kerak deysan. Akariyaga jo'natlaring. Tushgan puldan nimaga yordam qilishimiz kerak? Xalqqa yordam qilishimiz kerak. Mamuni oyog'ini aytmaysizmi? Bir yil shunday bir asallarim. Biz nima qilamiz? Ketamizmi endi? Albatta ketamiz. Hokim bo'. Bugungi majlis bor-ku, sensatsiya bo'ldi lekin. Nega sensatsiya bo'ladi? Birog'i so'kinmadiz, qoyil. 10 yilda birinchi marta bo'ldi. 10 yilda majlisda so'kinmadiz. Ha, o'qimaganlar, o'qimaganlar. Hey! Bu so'kinmaganimiz sababi ojizalar bor yonimda. Hokim bo', bu bular kimlar? Ojam bo'. Bular kimlar? Ojizalar yetimmi, hokim bo'? Ota-onasi yo'qmi bularni? Yo'q, bularda ota-onasi bor. Bularda eri yo'q. Yetimda gap. Ha, o'zingiz bosh qosh bo'lar. Qanotimga olganman men bularni. Hokim bo'aga qarsanglar bo'lsin. Ojam bo'. Xullas, azizlar, majlisimiz tugadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta qarsak bo'lsa men tushaman, ketaman. Qani, yozib oldinglarmi hammasini? Yo'l muammosi, suv muammosi, qariyalar uyi hammasi bo'ldimi? Bo'ldi bo'lmasa, sekin meni shuni ushlaysizlar qo'llarimdan. Shuna tushishim kerakda. Yuringlar. Buyilam. Buyil, yaxshi bo'ldi lekin. Buyilam pul tushmaydiganga o'xshaydi. Xo'jayim bo'lgan gaplardan. Buyil yaxshi keldi. O'tgan yil esingdami? Biz emasku, men bu ikkovi yomon suvga tushgandim. Men bir joyga ketuvdim. Hali ham oyog'im og'riyaptimi? Ha, shuncha kundan beri oyog'i og'riydi. Revmatizm bo'lgan o'shanda. Revmatizm bo'lganmizda o'shandan beri oyog'i og'riydi. Lekin faqat quruq gapdi xo'jayim bo'g'nik. Moslashib ham qoldi o'zi. Ham moslashib qolar ekan odam. Sekinroq gapinglar, eshitib qolmasin. Mayli, nima bo'lsa ham plandan tashqari paxta, bug'doy sotganmizki, o'shan bilan yopamiz. Xudo beradi rizqimizni. Berardan 5 yildan beri to'y qila olmaydi bu. Buncha pulga ega bo'lgan fermerlar endi nima qilisharkin? Bizni kuzatishda davom eting, ularning keyingi faoliyati haqida ko'proq ma'lumot beramiz. Aytishlaricha qizlar 88 marta rasmga tushar ekan, 60 tasini o'chirishar ekan, 10 tasiga effekt qo'yib, bittasini Instagramga qo'yib, tayiga suluchayni foto deb yozib qo'yisharmish. O'rgildim. Davlat tomonidan Susanbil tumaniga bitta to'rxonali kvartira hamda bitta Gentra avtomobili taqdim etildi. U mashina bilan uyni haqiqiy muhtoj oilaga taqdim etish kerak. Marhamat, birgalikda muhtoj oilani qidiramiz. Assalomu alaykum xo'jayin. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, charchamayapsiz? Tanijoningiz sog'mi xo'jayin? Rahmat. Xo'jayin, har zamonda bir xabar olgani kelaman sizni oldingizga. Lekin katta-katta xushxabarlar bilan kelaman. Nima xushxabar? Qani eshitaylik-chi. Ey, 10 yildan buyon eshitmagansiz bunaqa xabarni. Nima u? O'tiray, o'tiring. O'zingizni bosib, o'tir. Men o'zimni bosib. Bizning tumanimizga xo'jayin ikkita katta narsa ajratilgan. Ikkita katta xo'jayin, ikkita katta mukofot chaqalib ketganmi qara? Ikkita katta xo'jayin dedingizki, meni ham nazarga tushdingiz. Sen yomonsan. Sen yomonsan. Mukofotni birinchisi. Birinchisi. Eshitdingmi sizni oldingiz keldim xo'jayin. Xo'p. Tumanimizning qoq markazidan. Xo'p. Anxorcha bor-ku, Anxor. Suvdi bo'yida. Ana shu joyda to'r xonali uy. To'r xonali uy. Ikkinchisi. Ikkinchisi yangi Gentra avtomobili. Yo'q. Xo'jayin, nizomni qarang. O'qib bermayman. Yodlab oldim o'zi. Xo'p. Nizomda ko'rsatilgan bu ajratilgan narsalarni oyligi kam, sharoiti og'ir, pulga muhtoj, o'sha tumanga yaxshi ishlab o'zini ko'rsata olgan insonlarga. Kam oylikka kim o'zini ko'rsatadi, jinni? Shunaqangi insonlarga, haqiqiy muhtojlarga muhtojlarga berilsin degan nizomda fikr keldi. Shu nizomni o'qimasak-da. Ha, o'qimasak. O'qimasak. Ko'rmaganga olsak. To'r xonali uyni siz olsangiz. Ha. Shu bitta Gentra avtomobilni men olsam. Ha.
Nur üstüge alo nur bulardı hocam. Bana şu xonaga xabar keldi. Bekir aytsam. Bekir aytsam. Ey, nizom bo'yicha beriladi uy. Tushundingmi? Ha, nizom bo'yicha. Ha, haqiqiy muhtojlarga beriladi. Mashina ham, uy ham. Tushundingmi? Ha, ha. Bir haftadan keyin yig'ilish qilasan. Ha, ha. Ey, uyga muhtoj haqiqiy eng oyligi kam odamlarni topasan. Ha, ha. Tushundilaringmi? Ha. Topib mashinani ham eng haqiqiy muhtojga berish kerak. Tushundilaringmi? Ha. Bo'ldi. Bir haftadan keyin yig'ilish. Izlab toplaring haqiqiy muhtojlarni. Lekin zo'r varanda aytdim, xo'jayim. Ey, bor. Qizma kirma. Ha. Bir haftadan keyin. Bir haftadan keyin ko'rib chiqamiz. Hammani. Tantanali ravishda topshiramiz. Hammani yig'asan. Hammani yig'asan. Ha. Xo'p. Bo'pti. Xo'p. Mashina uy. Tushunsang-chi, ikkinchi erim xudo xolasa yaqinda hozir. Alo? Alo. Dadasi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy jonim o'zimni dadajonisi. Sekinroq gapiring, dadajonisi demang, devorda ham ikkinchi quloqi bor. Birinchi kundoshchangiz bilib olmasin. Ikkalamizni ham boshimizni tanasidan judo qilib qo'yadi bo'lmasa masalan jonim. Men qarang asalim. Labbay dadajonisi. Meni ishga joylang. Men ham bir ishlaysizni davringizda duvdingiz. Ha. Men sizga ish topdim. Voy, o'zim o'rgilay dadajonisi. Yoningizda bo'lganimda shunday peshonangizdan bitta chiqqillatib o'tib qo'yardim. Asalim meni. Voy, yoningizda yuraman takoy bo'lib. Yo, yonimda emas. Atrofimda yurasiz. Tuman obodonlashtirishga ishga kiring. Hazillashyapsizmi? Men zam ministr ikkinchi xotini bo'la turib obodonlashtirishda ishlaymanmi? Hey, sabrli xotin qanaqa odamsan ey? Ishlamayman. Yo'q, eshit meni, gap bor. Quloq solgin. Men qara, asalim. Xullas, rayonga san haligi mashina xohlayotding-ku? Ha. Mashina olib bering. Mashinali bo'lamiz deb turibsiz, asalim. Tumanga eng muhtoj oilaga kam oylik oladigan odamga mashina ajratilgan. Tushunarlimi? Vaqtinchalik o'sha nimaga bir mashinali bo'lamiz usulim. Voy dadajon, birom kaliz yaxshi ishlaydi. Hali farzandimiz yo'q dadasi deyishing o'ylayman. Mayli, yaxshi niyatda, yaxshi niyatda salim. Bo'pti, xo'p. Gaplashamiz. Xo'p dadajon. Tushunarlimi? Borib darrov hujjatlarni obodonlashtirishga topshirgin. Aha, xo'p. Bo'pti. Xo'p. Voy, o'zim o'rgilay sizdan. I love you dadajon. Bu jonim o'zimni. O ana. Bo'ldi, xo'p. Endi uy masalasini hal qilishimiz kerak. Xo'p. Men qarayman. O'sha haqiqiy kvartiraning egasini, to'rt xonali uy egasini, mana bu mashinaning egasini topishimiz kerak. Topamiz. Piyoda yurib. Uyma yurib kerak bo'lsa. Olib yuramiz, hokim bo'l. Kam ta'minlanganlarni olyapmiz. Yashlab kameraga olinglar. Mana biz azizlar. Hokimiyat bilan birgalikda piyoda yurib haqiqiy muhtojlik insonni izlayapmiz. Uyma uy yuribmiz. Mana mahalla hokimiga yaqin bo'laylik deb. Bo'ldi, rahmat, rahmat. Kamera deb gapiravermalaring. Hammangni qanaqaligini bilmasam koshki. Shu oy men katta ishlar qildim, anhorlarni qarang. Tozalab qo'yibman. O'zi qo'li bilan tozaladi hokim bo'l. Ey, men qara. Hozir anhor nima kerak bizga? Biz hozir haqiqiy muhtoj odamni topib mukofotdan topshirishimiz kerak. Men ishladim hokim bo, nimadir bir manfaatdor bo'lmoqchiman. Bitta ishladingmi? Qolganlar nima qildi? Qolganlar bekor o'tirdimi? Jim tur. Men qara. Qolganlar ishlamadimi? Men qara, bu yerda fidokor insonga berilsin deyilmagan, muhtojga deyilgan, tushundingmi? Mana menda muhtoj. Ey, o'shir ovozingni sen. Chin muhtojligi borga. Topishimiz kerak haqiqiy muhtojni. Mana. Mana muhtoj odam. Dinkasi qurib supuryapti. Mana. Hozir so'raymiz. Mana. Mana. Assalomu alaykum dadasi. Tumanimizda dadasi. Yaxshi keldinglarmi? Umringizdan baraka topib yaxshi kelibsizlar. Ha, tuman otasi deyapti meni. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Boringizga shukr. Sizday mana shunday fidoi insonlar, fidoi ayollarimiz bor ekan tumanimiz obod. Boringlarga shukr. Xotalik sog'lig'i garovi deyman mana. To'xtanglar. Toza boyligini baraka bo'ladi. To'xtanglar, hozir surishtiraman men. Xo'p, qanaqa odamsizlar-ey? Xo'p.
Uzur. Men qarang. Ha. Opa, uzr so'raganda aybi yo'q. Qancha oylik olasiz? 220 million. 220 million? 220 ming. Anu, men ham zaminister xotiniga o'xshab 220 million oylik olsam, orziga aybi yo'q. Mana haqiqiy muhtoj. Mana. Muhtojman. Ko'p narsalarga muhtojman. 220 ming oylik olaman dedi. Makyajın o'zi palon pulku. Hozir ayol brilliant ko'rsatuvdan kelgan ayolda yaltirab turibdi-ku. Ey, sanlarga kim aytgan? Yo bronjada yozilganmi? Ko'cha supuruvchi ayol o'ziga qaramasin deb, yoki bu yanmasin, o'ziga qaramay yursin deb eringiz bormi? Erim nogiron. Ana, erim nogiron deyapti. O'sha nogiron eriga ham shunday pardoz-andoz qilgandir-da. Hujjat bor-da. Bolalar urushadi. Dadamga bepardoz ko'rinmaydi. Ana, onangga, otangga bepardoz ko'rsatma degan naqlga. Bolalaringizga ham rahmat. Omon bo'ling. Demak, hokimlar guvohnomasi bormi? Hammasi ushlagan qo'lga o'xshamaydi. Hokim bor. Tog'larimga sanlarga aytyapman. O'ziga qarayurish kerak deb o'ziga qara. Hokim bor. Ana ajratilgan mukofotni shu ikkalamizga berib yuboring. Ikkalamizga haqiqiy muhtojga beriladi. Xo'p. Biz xullas opa gap bunday. Mana qarang, sochlariga oq tushishiga ham yo'l qo'ymagan bechora. Har kimning ham sochlariga oq tushsin, ajin tushsin, yuzlariga dog' tushsin deb shu insonlarga aytilgan. Ishlaydi bular. Bering, bering. Biz rozi. Rozi. Hokim bor nima desa shu. Hokim bor nima desa shu. Moshina ajratilgan Gentra. Gentra. Ajratilgan. Kambag'allikni qisqartirishga harakat sifatida. Biz sizga beradigan bo'ldik. Lekin magnitofoni yo'q. Yana portal-martalga yozib yurmang. Notarius oborib rasmiylashtirib berasiz, esdan chiqmasin. Bu shug'ullanadi. Lekin tushundingizmi? Omon bo'ling. Suni nefes beraman. O'ziga keldi. Magnitofoni yo'qmi? Magnitofoni yo'q. Endi shunisiga ham shukr qiling. Elbek qo'yib beradi. Tabriklaymiz. Xo'p, rahmat. Irizni aylantirib shaharlarda mazzaqli yurasizlar. Ketdik endi, yuringlar. Uyni masalasini hal qilishimiz kerak. Uyni masalasi. Uyingiz bor-a? Ha, bo'ldi. Ikki qavatli uy. O'zim hamma hujjatlarni rasmiylashtirib beraman. Xotiroming. Notariusga olib bor opani. Opa bilan shug'ullan. Olib bor, bo'pti. Yuring opajon. Hozir. Ha, kerak emas, boshingizga baxt qush qo'ndi-ku. Hokim bu. Labbay. Bir xalqimizda chiroyli naql bor. Nima naql? Yaxshi dam mehnatga hamdam. Bale. Degan ekan Jean-Claude Van Damme. Voy, bu hokimiyatga ishlaydiganlar hammasi ahad qayin bo'yapti. Hokim bu. Oh, mana shu 15 yil hokimiyatga ishlab, yaxshini ko'rdik, yomonni ko'rdik, har xil qiyinchiliklar ko'rdik, lekin halol ishladi. Rahmat. Mana shuni inobatga olish kerak. Olyapsanmi? Mana shuni inobatga olish kerak. Mana bu mashina masalasini ham yaxshi hal qildik. Ey, rahmat senga. Ha. Endi eshit gapimni. Ha, endi xullas, bu yog'i tushundingiz-ku, ha? Ha. Rosa kezdik, haqiqiy muhtojni qidirdik. Mana haqiqiy mashinani egasiga topshirdikmi? Egasiga topshirdik mana mashinani. Chin muhtojga, yetimga, esirga berdik, topshirdik. Eng qaraylar. Hatto bitta odam kamaydi muhimi. Ana. Bale, endi qaraylar. Endi uy masalasini ham hal qilishimiz kerak-da. Ana shuni aytaman-da, hokim bo'lmayman. Mana haqiqiy muhtojga berish kerakmi? Ha. Mana shu o'zimizni ichimizdan haqiqiy muhtoj odamga bersak. Nima deysizlar? Shuda hokim bo'l, menga bir, ha? Shuda hokim bo'l, bir menga, bilasiz endi. Uyim yo'q. Ey, o'chir ovozingni. To'rxonali uyda turasan. Qanaqa uying yo'q? Men bilmaymanmi? Noshukrchilik ham mehmon bilan hokim bo'l. Hokim bo'l. Mana qaynatamning uyida turaman. Ey, o'chir, qaynatangning uyi bo'lsa ham bormi uying? Qaynatamning uyi-ku. Dachangam bor. Shukrki, hammaga ham nasib qilmaydi ichki uy bo'lish. Hokim bo'l, kreditga uy olganman. O'sha kredit uyda turibman. Kreditga bo'lsa ham bormi uying? Bor. Hokim bo'l. Nechta xonalik uying? 5 xonalik. 5 xonalik. Boyvachcha. Hokim bo'l, haqiqiy nochor deyapti, hokim bo'l. Haqiqiy qaynaman birga yashaydi, qanday kvartiraga qo'yaman? Bildi, jim, qara. Uying bormi? 4 xonalik. Qaynatalarga yashaysanmi? Qaynatamning uyi-ku. Kredit 5 xonalik uy bor. Senikichi? Bor uying. Ha, rahmat sizlarga. Omon bo'laring. Men qayerda yashayapman? Ha, xizmat vazifati sifatida mana shu konteynerda yashayman. Ha, rahmat. Vagonda yashayapmanmi? Vagonda. Demak, oramizda haqiqiy muhtoj kim ekan?
Siz hakim bu, siz hakim bu, siz. Üy alın, bana şu vagon. Fil tuydu, fil tuydu, sen tuymadın adam zat. Hakim bu, siz. Min. Üy alın, şu taraftarım, doğrusu. Şu vagonunuz canına tekdi. O mahalledem, bu mahallede sudurayımız, bu mahallede, bu mahallede sudurayımız. Kim alıp getti hakim bu? Hakiki gelsene. Topdi. Tabriklaymiz. Haqqat bo'layaptimi? Tabriklaymiz hokim bo'l. Omon bo'linglar. Ha, vagon hokim bo'linglar. Rahmat, rahmat. Nima deysan? Xudoyim sizga nasib qilgan ekan deyman. Rahmat, rahmat. Hokim bo'l. Sog' bo'linglar. Bo'ldi, uyning masalasini ham hal qildingmi? Ha. Hal qildik, sog' bo'linglar. Qani ketdik. Endi bir joyga, bir chiroyli qilib obid qilib. Bo'ldi, haq mendan. Haq mendan. Shuni hal qilaylik, hech bo'lmasa. Bitta hozir choyxona tashkil qilamiz. Har kim o'ziga to'laydi, chochma bo'ladi. Hazla, ko'rganingizdek, mashina va uy haqiqiy muhtojlarga nasib etdi. Ha, tuya tuydi, fil tuydi, sen tuymading. O'sha zot. Biz davom etamiz. Sadoqat deganda men muammolarimni tushunaman. Biror marta meni tashlab ketishmagan baraka topsin. Yurishibdi attang qilib. Sharoitni qattan qilib. Sharoitni shotdan qilib otamning soyasida. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.